Mana hurmatli aziz obunachilar nima deyapti? Mana yog'lari, andijonlari sog'lom. Ikkinchi qahramon. Hurmatli aziz obunachilar. To'g'risi like, kommentariyada yozib qo'yasizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli Ismoiljon chorva trendini aziz obunachilari. Xudo xolasa Farg'ona viloyat Quva tumanida o'zimizni xonadonimizda 3 bosh ena bola sigirlarimiz bor. Bir-biridan go'zal Toshkent paroda deganlarga Toshkent paroda, Qora Shahzoda deganlarga Qora Shahzoda, Shved 3 boshli deganlarga Xudo xolasa 3 boshli sigirimiz bor. Xudo xolasa videomiz yoqqan bo'lsa like va kommentariyalar yozib qo'yasizlar va obuna bo'lib qo'ysalaring biz xursand bo'lib qolamiz. Xudo xolasa narx-navolarni aytib o'tamiz. Narx-navolardan keyin sog'ib netib ko'rsatib beramiz yuvoshliklarni. Xudo xolasa shvetimizdan boshlardik. Shvetimizni bolasi Xudo xolasa mana xonajin 3-tug'ishi 2 oylik Xudo xolasa jumonasi bor. Suti 8 litr, 9 litr suti bor. Puli 31 million so'm. Ozgina xayri bor. Qora Shahzodamiz 3-bolasi, buniki ham sutlarini taglariga qaranglar, aziz obunachilar. 10 litr yonverda suti bor. 29 million so'm kami bor. Toshkent parodamiz 10 litr suti bor. 2-tug'ishi bolasi xonajin. Buniki ham bolasi xonajin. 2-tug'ishi narxi 31 million so'm kami bor. Kam ko'stalar kelishiladi. Xudo xolasa o'zimiz vodiydan telefon qilib qolishsa, dastavkasini qilib beramiz bepulga. Agar vohadagi akalar ko'rib telefon qilsa, Xudo xolasa vohaga ham kelishtirib beramiz. Kelishilgan holatda qilib beriladi. Endi hozir sog'ilish jarayonlarini video obzorini qilib beramiz. Xudo xolasa kuzatib boringlar. Bilasizlar, Xudo xolasa mana sog'ilish jarayonlari. Mana orqalari, oldilari to'la apparati ishlaydi. Ayol kishi erkak kishi tanlamaydi. Ayol kishi erkak kishi tanlamaydi. Olganda uyga, olmagan tushiga kiraman. Ey, Xudo xolasa shvedni sutini to'g'risini aytaman. Meni sutimni qanaqaligini birovdan so'ramay qo'y. Bolamdan bilib olasan deydi ekanda. Mana bolachasi enasiga yetib olgan jog'ida. Narxini eshitib hamma shokka tushib qolyapti. Elyor aka qayerda turibdi desangiz, Farg'ona viloyati Quva tumani, deyarli Quvani sentrida. Telefon nomerichi deydiganlarga 91 662 02 19 ga aloqaga chiqaverasiz. Sigirlarimiz juda ham ko'p. To'liq videosini ko'rish uchun ozgina sabr qilasizlar. Hammasini ipidan inasigacha tushuntirib bergan. Narxi bo'g'ozdan arzon. Shuni esingizlardan chiqarmang. Hamsi naqda, ham ishonarli. Ko'rganga umuman pul yo'q. Quruq qo'l bilan kelasiz, mollarni yetalab dastlabkasi vodiy bo'ylab bepul mutlaqo. Hurmatli obunachilar, ikkinchisi idirish jarayonlari. Xohlasa bunisini ham sog'ibni etib ko'rsatamiz. Hozir to'rovini idirib ko'rsatamiz. Mana hurmatli aziz obunachilar, sog'ilish jarayonlari mana orqalari to'rov apparati ishlaydi. Mana sutlari. Mana hurmatli aziz obunachilar, qora sigirimiz suti yog'li. Bo'ldi. Endi ikkinchisi, uchinchisiga o'tamiz. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa uchinchisi idirish jarayonlari. Orada telefon menda bas, akamda, ukamda yonbosh, teva past bo'lib qolyapti. Avvalom men borishi. Mana uchinchisiga kiramiz. Mana sog'ilish jarayonlari oxirgi holat. Ha, to'ra apparatlari ishlaydi. Hurmatli aziz obunachilar, uchinchi xudo sog' bo'ldi. Sutlari yog'li, to'yib. Hurmatli aziz obunachilar, xudo xolasa sigirlarimiz yoqqan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Telegram, WhatsApp, Imo hammasi bor. Xudo xolasa video obzorlarimiz yoqqan bo'lsa, bittadan like, kommentariya yozib qo'yasizlar. Xudo xolasa sizlardan pul ham, megabayt ham olmaydi. Xudo xolasa yaxshi kunda ko'rishib yuraylik. Sog' salomat bo'linglar.